Salom bolalar, sizlar bilan men o'sha sizlar bilgan Diamond va hamma taniydigan negrlar qiroli Dizel. Bugun nima qilamiz? Parkur. Sen daraxtga sakra olma, suvga sakra. Xo'p, bu parkurni men qilganman, shuning uchun men bilaman, shuning uchun orqamdan yuraverasan. Au, au. Kechani o'zida qurib tashlaganman buni. Parkurda yaxshimi? Ha, bo'pti, maqtanma. O'yinchi. Mana mana. Ikkinchi raund. San kuttiramiyor. Kuttiraman, mana qarab turaman. Intizor ko'zlarim bilan. Mani ko'zlarim seni yiqitadi. Ichiga sakra. Labirint bor, kichkinacha. O'laman. O'lmaysan, 3 ta jon ketqazadi. O'zim tekshirib ko'rganman. Shuncha ehtiyot bo'laversan. Aldama, aldama, aldama. Joning tez to'layaptimi, qonning och? Mana ham tushib ketdim. Mana, mana men uni ustiga chiqasan. Qara, men reshotkani ustiga chiqib turib, men uni ustiga chiqasan, keyin parkur markur. Tushib ketma. Hali sen kelaysan. Yana tushib ketding. Chiqaver endi yana boshidan. Sen kutib turaman, kel. Sen uchun edi ashit. Bilmading a? To'g'ri bilding. Sen uchun, sen xato qilishingni bilaman, tamam? Bunaqa yo'q. O'zim ham tushay. Agar mabodo qiluvdim. O'zi yopib qo'yaman dedim. 2 marta bosish kerak. 2 marta bosish. Senda o'xshamaydi, botlarda o'xshamaydi. Tezroq bo'lsang. Qo'y. Nima ezilmayapti? Katta xona. Tomosha qilib o'tiraman. Bola, stop. Tezroq bo'lasanmi? Ha, chiqib ketyapman mana. Tushib ketdim. Satur chiqarma. Hoppala chiqdim. Hoppala bale. Hoppala bale chiqdim. Yana bitta va zarba. Tushib ketdimmi? Oh my god. Sen qilyapsan, qo'yib qo'yib. Tushib ketding. Sen ham chiqasan. Nima uryapsan? Sal qiyinroq parkur qilganman, tamam? Hop, bale bale. Teleport qilasanmi? Oy, mana tushib ketdi. Botman bitta. Sanga o'xshagan. Video yarim soatlik bo'lsa ham mayli. Bitdan o'tish qiziqroq bo'ladi. O'zi 512 talik bo'lyapti. Nima deyapsan? Bu tarafda GB deyiladimi? Oson joydan, oson joydan qolib ketdi hali. Bitta joy, to'sog'li joy bor-ku. Xo'p, bale bale. Narvonga yetib oldim, tezroq bo'l. Hozir boraman, tez. Dizelni kutish deb nomlanadi. Bo'l tez. Ber shuni. O, bir minut, mashina ham bitta o'ynaychi, chiqarsam chiqardim, bo'lmasa o'zing ketaver. Oxirgi sekundlarda. Do'stlar, stop. Ularda o'ynab bersam. Mana videoda yoqdim, ey. Checkpoint bosib qo'y. O'zi ishlamaydi checkpoint. Yo'q, vashsha qiyin. Eng yomon ko'rgan. Checkpoint bosib qo'yaymi? Ha. Mana shunaqa parkurni yomon ko'raman. Videoda qilmaysan, boshqa payt qilasan. Qiynalsin. Sani bataylab tushib ber. Zabrat bo'lib. Orqaga yur. Orqaga yurmaydi bu. O'zi yarim blokdan ham kichkina bu. Bu blok. Xo'p, mana borku, mana shuni mishiqni yuzi qilmoqchi edim. Mani yuziga o'xshadi. Mushukni yuzini qilmoqchi. Sani yuzingga. Voy, yuzing чисто o'xshadi. Sani ko'ping, sani o'yinda yuzingni, o'yinda odamning yuzini ko'rsatdi. Yo'q, qop-qora. O'sha chachim ikki xil. Ko'ryapsanmi yo ko'zing ko'rmi? Menga daho bo'lganman, senga bilan daho. Haqiqiy Dezerga klassический skinidan qo'yib bergan. Faqat qishki skini, oddiy skinni topolmadim. Ye. Mana qiyin qilsan. Osonroq qilsang bo'lmaydi, men bo'laman debdi. Men qilmaysan bilasan. O'zi bu parkurdan o'zim o'tmoqchi edim. O'shanda bir pasda video tugatib qo'yaman, lekin sen bilan baribir qiziq bo'ladi, tan olish kerak. Tamammi? Menga qaratmay tur, menga qaratmay tur kamerani. To'xta. Qaratmay tur. Qana qaraymiz deydi. Oddiy-ku. Zombilar loyiyapti shekilli. Qani o'tding? Nariyoqqa. Chetga, chetga. Ko'pmi video ketyapti deysiz. Bunaqa tuyutligini bildirib qo'yma. Oson. Ey, ashuni aytma. Krokodil. O kamet qancha joyga chiqamanmi? O kametimga qusishadi. Men ular aytsang. Ayta aynaligi ham bor esli. Ayta aynaligi ham bor eslichi. Mana. Bizni kirma endi. Boshqa iloj yo'q. Ajin, qara. Ber ikkalasini ham. Bunaqa ch eki. Bag'da yo'l yo'q. Ateş tushdim. Tamam. O'yinga tushib keldi. O'yinga tushdimi? Parkur bo'yicha hakkersan boru. Pro ham bas hacker. Mana oyog'im ham xinasi chiqayapti. Qani qo'li qo'lida yo'q ekani. Mana qo'limga chiquvdingiz. Yo'qolib ketdi yaxshi. Xina qo'ydingmi? Tavba qil. Fotimaxon xinasi deydi, demak. Yana buzib kiramanmi? Men aytib buzib qo'yapman. Agar tushib ketsam mabodo. Sen yo'qsa bo'tlasang tushib ketadi. Ha. Sen hali tushmayman. Aynali parkur вообще qiyin. Aytdim, Aytdi hali hali 7 ta parkur bor, 8 tali qilganman. Вообще qiyin. Video hozircha 9 minut bo'ldi. Ye, tushib ketdim. Ja bo'lsa tezlashtirib yuboraman montajda. O'z ba'zi videolar montaj qilmayman. Hali artefakt degan bo'ladi-da. Hali kesib kartasi bor. O'ynagan. Dan to'xtatganda вообще tezlashtirib yuborgan. 4x tez deydi. Yo'q, men tushib ketdim. Aynali parkur rosa qiyin ekan. Ammo bir marta o'zi qurib bo'lib men tekshirib turaman. Videoda tag'in parota bo'lib qoladi, tekshirmasam. O'sha uchun tekshirib turaman. Tekshirganman, o'talganman. Hozir nimadir botligim tutib qolyapti. Yana oxiriga kelganda botligim tutyapti. Tushib ketdim. Mana shu nima tushib ketaveryapsan? Hali artefakt. Bunaqa chekiladi. Yana bir bor qilamiz video. Bitta osmondan chiqaman. Yo'qol, kimsan? Kimsan? Bir-birimiz urmasdan. Bir ikki marta sakramasdan. Butligimiz tutib qolyapti. Sani butliging tutyapman, o'zi butman hali. Men hali yoshman, beboshman. Beboshsan. Juda ko'ngilman, buni qo'rqaman. Ha, ana maniak bilan berkinuvchi qilamiz. Maniak anaqa hali topadi. Hali qilich ani pichoqda yurib topasan. Oddiy setlashimmi? Takillataman, takillataman. Endi kerak bo'lsa, yo'q, snayperdan, snayperdan. Lekin menda uni cheat yo'q. Anaqa mod qiladi-yu. Cheat qo'yishni ham bilmayman. Cheat qo'yilmaydi, o'zi qo'yilgan bo'ladi. Qo'yilgani bor. Wow. Ataylab qo'yib bo'lmaydi. Voy bali. Oxirga kelganda. Bitta sakraveradi. Mana nima kerak. Suv qilibcha harakat qilib ko'ramizmi o'zimiz? Yo'q, tezlashtirib yuboraman. Agar 40 minut, 40 minutlik videoda 30 minutga qilib qo'yaman kerak bo'lsa. Qara, ey. Qara. O'tib turaveraymi, seni kutaymi? O'tib tur. Sababi hali o'tolmaysan. Dizerni kutish deb nomlanadi. Mayda vashshe qiyin. Vashshe qiyin. Mayda o'tolmaysan. Mana. Valla video boshlandi. Video boshlandi. Stopdan ochildi. Valla, короче, like bosib obuna qo'yinglar. Bizga juda ham kerak narsa bu. Sizlar uchun hech narsa bu. Bitta bunday tegib qo'yasizlar, bo'ldi. To'g'rimi deysiz? Pulli basoma haligi kundalik komga o'xshab. Kundalik kom ham qiyin bo'lib ketdi. Men qalaman deb piyoda kelyaptim. 3-parkurga keldim. Chay qo'ydim. Sen ko'rib turibman, ey. Teshikdan qara. Shuni o'ng tarafingga qarab bor. Ha. Demak, qanaqa endi? Ha, qo'yib qo'y. Qo'yib bo'lmayapti mana. Mana qo'lim dedi, qo'yib bo'lmayapti. Oyoq santa bor-ku. Oyoningga boraman, oldin eng tepasiga chiqib olay. Yoningga. To'xtatdi, bo'ldi, ashita qolaversin. Men uchaman deb sakrayman. Yo'q, sakrama, sakrama. Hozir mayda suv bor, mana shu yerga sakrayman. Geniysan-ta. Mana boshlandi. Undan ko'ra borki bolalar aytdi. Cho'p o'tguncha aytlarga chiqib olgan yaxshi. Mana suvni qo'llanglar. Kam bo'lmaysizlar. Dizerga o'xshab. Sizga tushdim bu safar. Men kelolmayapman. Nega chiqib olsa bo'lar ekan? Men jinniga o'xshab aylanib ketdim. Iye, ana sakrab chiqib ketsa bo'ladi. Men narvon dizel uchun liftga o'tolmas. Men o'zi o'tolaman. Narvonsiz bemalol. U parkurni bo'ldi. Dizel bitta qarab bor tepangga. Wow, qani? Aytga sakraysan, anetga. Ha, shitga. Endi anetdan. Vo, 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 sen ham pro men bo'lib ketibsanmi? Endi nima qilaman bu yerda? Aytamiz. Daraxtning endi tepasiga chiqasan. Wow. Haligi lianalardan osilib. Nariyog'iga chiqib olishing kerak buning uchun. Ashitga chiqib olishing kerak hali boshlagan joyingdan. Omonatdanmi? Bitta o'sha sakrab, вообще muammo-yu. Sakramasdan ham chiqib olsang bo'ladi lianadan. Lianadan, ana. Chiqib turib ashga o'tib ol. Ashga o'tib ol, ana. Endi liana bilan osilib chiq. Bu ag'aga chiqqan bo'ladi, u endi kallam ishladi, qarab. Menga chiqishni o'rgataman. O'rgat. Shogirdingman o'sam. Parkurni sendan o'rganganman. Endi ketdim. Vo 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 vo. Ey, chiq, chiq, chiq. Ana uni ustiga chaqay o'tib ketyapsan. Ha, shuni ustiga. Endi mana bu yerda suv turibdi. O'sha sakra. Uni, ey, orqangda. Ha, işte uni suv turibdi. Shunga. Uba. Pastda turibdi. Yo'q. Mana shu yerda pastdami? Uni yerda turuvdi. O'tirib ol, shift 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 berda ko'rib beraman. Mana uni suv bor-ku, shunga sakra olasan, tepasiga sakra. Suvga sakra, lekin joni ketmaydi. Oyoq. Jizir san kutib o'lib ketmasam bo'ldi. Kutib yotibding-ku. Ay, orqangga sakra, orqangga, orqangga. Yana boshla. Ya, shundan yana sakra. Tepasiga sakrashing kerak. Nima unga? Chaqagan qo'lni. Iye, birinchi Men chetligim. Dizerning chetligi tutib qolsa, deb shorts chiqarib yuborsam bo'ladi. Bekor gapirdim. Bekor gapirdim bola. Chetligi, ana, chettirligi esiga tushib qolsa, bekor gapirdim. Endi bunday aylanib chiqamanmi? Voy, seni shunchalik ham. Yo'q, aylanib yana u yerdan kelasan. Vau. Ajetdan chiqaman bo'ldi. Chiqib bo'lmaydi. Chiqib bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q. Chiqaman. Chiqib yana parol boshlama manga. Yana boshidan qilasan. Tavakkal qilib ko'rma. Tavakkal yaxshi anlarga olib kelmaydi. Voy, dog. Parkurni bilar ekansan-ku. Dahshat bilar ekansan. Ya, tag'in sen maqtab turgandek qilib tushma, sharmanda qilib. Maqtab o'tdim mana shu. Ana endi ke. Daraxtlar. Sen kutib o'tiribman. Haligi mishiqda dadasiga o'xshab. Ko'rdim, bittada chiqib ketyapman. Yana kimdir kelarmi? O'zim ko'zim tegdi. Mana tushib ketdim. Sen ko'zing tegdi. Plos. Bir-birimizni yiqitish bilmadim. Asabimizni buzganimizdanmi? Mani ko'zim o'zimga tegdi-yu. Senga qanaqa o'tiradi? Men o'tmasam seni ham o'tkazmayman. Aytdi hali 3 taqa parkur qolibdi. Yo'q. Keyin video tugaydi. Olla o'sha azobli parkurimiz tugaydi. Yo'qol bu yerdan men sakrayman. Yo'q. Voy, Chaqirganimni ko'tangni tutang. O'zing tutding-ku. Men bittada o'tib turibman. Nasıl qilding? Bittada o'tib turibman, o'taveraymi? O'taver. Endi tepasiga chiqibsan, kutib turaman. Quvurdan o'tish kerak. She zo'r qilganman. O'zi rekerdan olingan bu g'oya. Bu parkur o'zi rekerda bor edi. Chunki rekerda fanatiman, bilasanmi? Bu videoga ataylab preview ham yasab qo'yganman. Men kimni fanatligimni hamma biladi. Kim? Artimi. Nomimni bilmaysanmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Deezer. Deezer Minecraft. Eng zo'r YouTuber. Nomer 1. Agar ko'rgan bo'lsanglar. Hamma ko'rsa kerak, Deezerni. Lekin hozir kanalni sotgan, lekin anchadan beri video chiqarmayapti. Yo'q. Yana bitta kanali bor haligi, rasmi yo'q. Quvurdan o'tdi. O'lib qolaman. O'lmaysan. Shunchaki chiqishga ulgursan. Boshqa narsaga intilma. O'shadan chiqib, nariga quvurga sakraysan. Shu zo'r parkur qilibman. Joning ketsa ham baribir 10 ta joning bor. Ana narigi pufak, narigi ishlan keyin sakra. Quvurga. Yerdan qayerga chiqadi? O'zi kanalizatsiya. Kelish. Yana qayerga ketdimi? Yana shundan kelyapsan yonimga. Mana men garang. Ha, bo'ldi. Chiq. Chiqishga ulgurasan. Mana jonim ketyapti. Kel, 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 kel tezroq. Ulgurasan, sen zo'rsan. Uzgiyman, uzgiyman, tutchima. Tutchima. Nechta jon? Nechta jon? 3ta. Bo'lsa to'ldir yoki o'tur. To'ldir bo'ldi. Mezirli parkur. Qanaqa qilaman? Xohlasang slayddan sakrab o't, lekin slayddan sakrab o'tish azobli. Nima sakrab o'tdim? Xo'p, oba. Endi slayddan sakrab turib, qayerdan oldingmi? Hali jonim. Voy chiqdir. O'ba, ana. Endi mana tepasidan tepasiga sakrash kerak. Yo'q. She zo'r parkur ekan. O'zim o slime betdan sakrash uchun. Ana! Oxirgi parkurga keldim adashmasam. Adashyapman. 20 minutlik videoda. 20 ta ana o'tadi, matematika Qayerdan? Maytdan. Hozir yonimga ketyapman. Ha? Shu turmaydi. Slime'dan sakrab o'tdi. Slime'dan sakrab o'tdi. Ko'rsataymi senga? Qara. Aka sakraysan matematik bo'lib, keyin slime'ga sakrab turib baqa burilib olasan. Betingni. O'sha betchini. Qorbobo shlyapasini kiyib olgan. O'tadi. Santa Claus. Santa Claus keldi. Oldingini kim edi? Santa Claus. Qishda edi. Qishda edi adashmasam. Yo'q, qishdami? Hali Telegram kanalimda nikim hali ham Santa Claus turgan ekan. Shon? O'talmaysan betdan, o'talasanmi? Bir minut. Mayitlardan sakraysan, ey! Qani hozir bir minut, bir minut. Bet sindirishing, o'zingni qiynashing shart emas. Orqamdan yur, orqamdan yur. Bitta zo'r eksperiment bor. O'tish uchun. Parkur bas, oddiy o'tish. Ata buzyapman. Buzma endi kerak biz. Hech nima ekanman. Mana, mana, o'tolmasligi uchun shuni qilib qo'yganman. Qilib tursang boshidan boshlaysan. Aytib qo'y, checkpoint ishlamaydi deb qo'yganman. O'zim tushib ketdim baribir. Ana yonayotganim uchun hozir kiraman. Kirdim mana. Qatidi sanidi. Hammasi sanidi. Bundan ham. Agar yonayotgan bo'lsang ayt, o'yindan chiqaman, yonmay qolasan. Ya, bo'ldi. Sen o'sha o'tib tur, men sekundlarda yoningga boraman. Mayitlardan kelib. Hakkerman, tamam. Qana boraman endi yoningga. Mana, aka keldim. Orqangga qarab borsang. O'sha to'siqdan o'tadi, bitta o'tadigan joyi bor. Snake nima degani? Ingliz tilini bilasanmi? Yoningga cheaterlik qilib chiqmasam, to'ta chiqib bo'lmaydi. O zaman suvlikdan o'tib yoningga borar ekanman. Do'stlar, mana shu parkurni kim bilan qilaylik? Kommentga yozib keting. Qo'ram qop-qorong'i bo'lib ketdi. O'zimni ham ko'rmayapman. Ha, bo'ldi. Tushding. Tushding, nima chiqmading? O yana onasan. Mayli do'stlar. Hozir shu joyda biratim. Xullas, yana boshladim. Men kim sindirdi? Qo'li qichiq. O'ynashmaylar, cheaterligim bilan biladi. Arbob urar. Dizi bilan. Tushgan tushmadim. Mana shu yarim tali blokka sakrash qiyin. Azob. So'kinma, so'kinma, so'kinma. Oh my god. Urib yuboraymi? Mayda sakrasam o'lib ketar, o'lib ketarmidim. Ba'zi joylar montajda tezlashtirib olmasam. She. Bitta yozuv bo'lgan. Do'stlar yozuv. Obunachilarga taqdim qilib ber, men sakrab berayman, nima sakrab. To'xta. She, o'zim o'tolmaydigan parkur. O'zim o'tolmaydigan parkur qilib. Kimdir? Ko'rdingman youtube. I sani deb olinglar haradan. Короче, bolalar. Video ancha shu joyda tugadi. Hammaga xayr. Video yutdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.